Hozir hamma narsada riyo qiladigan bo'ldi. Otasiga sovg'a qilsa ham butun dunyoga ko'rsatib internetga qo'yibdi. Onasini ko'ynini olaman desa ham butun internetga qo'yib ko'ynini olyapti. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'ring, kimdir kelib onasiga nimanidir sovg'a qilyapti, kimdir otasiga mashina sovg'a qilyapti, kimdir Ka'ba oldida onasini duosini olyapti-da, bitta odam bu yoqda olib uni internetga joylayapti. Alloh qilayotgan ehsonini, yaxshiliklarini qabul qilsin. Ammo lekin birodar, siz bugun onangizga qandaydir qimmatbaho sovg'ani berayotgan bir paytingizda yoki siz Ka'bani oldida hammaga ko'rsatib onangizni oyog'ini o'pib, "Mana men onamni Ka'bani oldida hurmatini qilyapman" degan paytingizda bir kambag'al bola onasiga doriga pul topolmay yurganini esingizga keltiring. Boshqa yigitlarni qalbiga xanjar urmang. Qilsangiz riyo qilmasdan qiling. Ota-onaga qilinadigan xizmat butun dunyoga ko'rsatiladigan xizmat emas. U Alloh uchun qilinadi. Lekin hozir hamma narsa shunday bo'lib, shuning uchun riyoni, xo'ja ko'rsinlikni, boshqalarga qilayotgan ishimizni ko'rsatishlikni to'xtatishimiz kerak. U ishda savob yo'q. U ishda aslo savob yo'q. Qolaversa boshqalarga azor berilyapti. Qancha yigitlar buni deb keyin o'zini o'tdan cho'qqa uryapti. Internetda ko'rib bir yigit aytyapti. Har kuni deydi onam internetda shunda otsa bittasi onasini umraga olib borganini ko'rsa, ko'ziga yosh olib telefonni o'chirib qo'yadi. "Men o'sha kuni hech narsa yemayman, o'sha kuni pul topish uchun hamma yoqqa roziman" deyapti. Onamni ko'zidagi bir tomchi yoshini ko'rishlik men uchun qancha musibat deb yig'layapti. Birodar, sizda mablag' bor ekan, sizda imkon bor ekan, lekin boshqalarni ham hisobga olish kerak. Ana shuning uchun kim ota-onasiga yaxshilik qilmoqchi bo'lsa, uni hammaga ko'rsatishi shart emas. Alloh uchun qiling. Ana o'shinda sizga savob bo'ladi.